Aziz Yav, bugün men sizlerge bu videolarımı dayanlaşımdan bahsed. Men sizlerden kelayotgan ko'plab savollarni biriga mana shu videolar orqali javob berishni maqsad qildim. Ya'ni raskopka o'zi nima va nima uchun kerak? E'tibor beringlar. Bizni hayotimiz bizni e'tiqodlarimizdan tashkil topgan. Ya'ni bizning ishonchimiz hayotimizda o'z aksini beradi. Masalan, agarda siz yosh bo'lgan vaqtingizda, yoshligingizda, sizning hayotingizda, misoli, biron bir insondan, adangiz, onangiz, yoki bo'lmasa, buvingiz, bobongizdan negativ biron bir so'zni eshitgan bo'lsangiz, misoli, puli bor odamlar, ular yomon odamlar bo'ladi. Puli bor odamlar, boyvachchalar, yomon odamlar degan gapni eshitgan bo'lsangiz, yosh, murg'ak ongingizda siz bu narsani miyangizda aylantirib yurgan bo'lishingiz mumkin. Ya'ni sizga dadangiz aytdi, puli bor odamlar yomon odamlar. Siz eshitib qoldingiz, balkim sizga aytmagandir. Balkim biror bir qo'shningizga aytgandir. Lekin siz bu so'zni eshitib qolgansiz. Dada esa sizga avtoritet hisoblanadi, ya'ni sizni oldingizda hurmatga ega inson. Bu onangiz ham bo'lishi mumkin, bu buvingiz, bobongiz ham bo'lishi mumkin. Siz shunday negativ narsani eshitib qolganingizdan so'ng bu sizni fikringizda aylanishni boshlaydi. Ya'ni yomon odamlar haqiqatdan ham, boy odamlar haqiqatdan ham yomon bo'lishi mumkinmi? Boy odamlar haqiqatdan ham vahshiy bo'lishi mumkinmi? Nahotki shunday bo'lishi mumkin. Nima, puli ko'plar hamma ishni qilib yuraveradimi? Nahotki shunday bo'ladi degan fikr sizni oldingizda aylanib yurishi mumkin. Endi e'tibor beringlar, sizni oldingizda aylanib yurgan fikr asta-sekin koinotni aks qonunini ishga tushirishni boshlaydi. Koinotni aks qonuni esa orqasidan koinotning tortishish qonunini ishga tushirishni boshlaydi. Agar siz koinot qonunlaridan xabardor bo'lsangiz, aks qonunini, tortishish qonunini, sila притяжения, bular nima va qanday vazifalarni bajarishini albatta bilasiz. Men sizlarga hozir bu narsani chuqurroq tushuntirib bermoqchiman. Masalan, siz hayotingizda, yoshligingizda, balki yana sal kattaroq bo'lgan vaqtingizda mana bu yerda dollarni rasmlash zamon, chunki men hozir misoli pul haqida gapirdim. Hayotingizda puli ko'p, ya'ni dollar bu pul. Puli ko'p inson yomon inson bo'ladi degan misrani eshitgan bo'lsangiz va bu misrani ongingizdan aylantirib yurgan bo'lsangiz, bu sizni ishonchingizga aylanadi. E'tibor bering. Bu sizni ishonchingiz, chunki bu so'zni kim aytgan? Bu so'zni siz uchun hurmatga ega bo'lgan inson aytgan, adangiz, onangiz, buvingiz, bobongiz, ya'ni avtoritet inson aytgan. E'tibor bering, siz bu narsani o'sha insondan eshitganingizdan so'ng tabiiyki siz bu narsaga ishonasiz. Ya'ni bu ishonch hosil bo'ladi sizni ongingizda. Siz bu narsaga ishonganingizdan so'ng bizni hayotimiz bizni ishonchimizdan tashkil topgan. Azizlar, siz bu ishonchni va bu fikrni, chunki bu so'z sizning fikringizga aylanadi, bu fikrni, bu ishonchni ongingizda aylantirib yurishni boshlaysiz, ya'ni fikrlashni boshlaysiz, bu narsa haqida o'ylashni boshlaysiz. Haqiqatdan ham boy odamlar yomon ekan, haqiqatdan ham boy odamlarga hamma narsa mumkin ekan, haqiqatdan ham boy odamlar vahshiyliklar qilar ekan. Ongingizda aylantirib yurasiz deb sizni tanangiz mana bu sistema fan tilida tana sistema deb ataladi. Mana bu sistema mana shu fikringizga mos bo'lgan vibratsiyani, ya'ni energiyani, to'lqinni tashqariga chiqarishni boshlaydi va mana shu to'lqin sizni tanangizdan tashqariga chiqishni boshlaydi. Endi e'tibor bering, siz tanangizdan tashqariga mana bu ishonchingiz vibratsiyasini chiqarishni boshlaysiz. Sizni ishonchingiz vibratsiyasi esa tashqariga chiqqandan keyin koinotni aks qonunini ishga tushiradi. Ya'ni motorni ishga tushirgandek.
формат на акс формы на ишке Акс формула уже да музыки ирмейді. Акс формула сила притяжения. Яни тортшиш формула для бргелікті келеді. Чунки тортшиш формула сізні хайотингізге, сізні фикірлеріңіздегі холатларна, сізні ішончингіздегі холатна олып келеді. Ва, ташқарыдан сізге бой одамлар келешіне башлайды. Бой одамлар, ва бу бой одамлар, йомон одам болып келешеді. Яни, бұлар йомон одам, Ya'ni sizni oldingizga kelgan boylar o'zini yaxshi emas, negativ tomonlarini sizga ko'rsatishni boshlaydi. Chunki bu aksiz boy odamni yaxshi emas odam deb o'ylagansiz. Shuning uchun o'sha boy odam o'zini negativ tomonini sizga ko'rsatishni boshlaydi. Har bir insonda ikki tomoni bor, pozitiv tomoni va negativ tomoni. Biz qaysi tomoniga ishonsak, o'sha tomoni bizga namoyon bo'ladi. Bu haqida kitoblarda bu haqida fanda juda ko'p gapiriladi. Va sizni hayotingizga kelgan boy odam o'zini negativ tomonlarini sizga aks ettirishni boshlaydi. Siz aytasiz, bu sizda ishonch bor, chunki avtoritet odam sizga bu gapni aytgan. Bu fikr ishonchga aylangan. Bu ishonchga aylangan fikr sizga mana bu hodisani to'qib keldi. Bu bitta hodisa bo'lishi mumkin. Va siz bu hodisa kelgandan keyin siz tasdiq, ya'ni bu sizni ishonchingizni tasdiqladi. Haqiqatdan ham boy odamlar yomon bo'lar ekan degan tasdiqni olib keldi. Endi nima bo'ladi? Bu tasdiq borib-borib, ya'ni tasdiq hosil bo'lgandan so'ng bu sizni e'tiqodingizga aylanadi. E'tiqodingizga aylanadi. E'tiqod bu nimani bildiradi? E'tiqod bu juda ham kuchli ishonchni bildiradi. E'tiqod bu sinmaydigan ishonch. Qachonki bizni ongimizda sinmaydigan ishonch bo'lsa, mustahkam ishonch bo'lsa, bu ishonch e'tiqod deb ataladi. Ya'ni bu sizni e'tiqodingizni olib keladi. E'tiqodingizga aylanadi. E'tiqodingizga aylangandan so'ng endi bu yerda siz qanaqa energiya chiqarishni boshlaysiz? Ya'ni kuchli ishonch hosil bo'lgandan so'ng siz mana shu negativ kuchli ishonch vibratsiyasini tanangizdan tashqariga chiqarishni boshlaysiz va siz qancha kuchli vibratsiya chiqarsangiz koinotni aks qonuni tortishish qonuni sizni hayotingizga shunchalik o'zingizni ishonchingizni va e'tiqodingizga mos odamlarni sizni hayotingizga jalb qilishni boshlaydi tortib kelishni boshlaydi va siz qarabsizki sizni hayotingizga boylar keladi va u boylar yomon tomonini sizga ko'rsatadi va siz o'ylab o'tirasiz haqiqatdan ham boy odamlar yomon ekan haqiqatdan ham pul insonlarni quturtirib yuborar ekan haqiqatdan ham bularni pul quturtirib yuboribdi-da deb o'ylashni boshlaysiz va tabiiyki bu e'tiqod va bular barisi sizni ong ostingizga o'tadi ong ostiga o'tganda bu dasturga aylanadi dastur e'tibor beringlar dasturga aylanganda ajoyib narsa ro'y beradi. Sizni e'tiqodingiz dasturga aylanadi. Dastur bu ong ostimizda joylashgan flashkartda, ya'ni pamet, xotira. Mana kompyuterlarda xotira bor, to'g'rimi? Flashkartalar xotira bor. Mana shu ong osti bu bizni xotiramiz hisoblanadi. Ya'ni bu juda ham ko'p papkalar. Bu yerda juda ko'p papkalar bor va mana shu papkalarda bizni o'tmishimizdagi xotiralar barisi saqlanadi. Xuddi shunday papkalarda mana bu ichayka deymiz. Mana ichayka papka, xuddi shu ichayka papkalarning ichida mana bu bizni puli bor odamlar, puli odamlarni qutqaradi, puli bor odamlar yomon odamlar bo'ladi degan va mana bu odamlarda aks ettirilgan holatlar mana shu papkalarda saqlanishni boshlaydi. Negativ bo'lib saqlanishni boshlaydi. Endi e'tibor beringlar. Siz mana bu darajada pulga bo'lgan fikringiz, pulga bo'lgan e'tiqodingiz, dasturingiz negativga aylandimi? Mana bunaqa yerda yomon insonlar hayotingizga juda ham ko'p kelishni boshlaydi. Yana keladi. Yana keladi. Va bular sizni ong ostingizda yanada boshqa holatlarni ham
rivojlantirishni boshlaydi. Siz burada mutlaq ishondingiz. Pul insonlarni qutirtirishiga. Endi esa ong ostiga o'tib, mana bu ichaklarga kirib bo'lgandan keyin bu xotira kirib bo'lgandan so'ng bu xotira sizni himoya qilishni boshlaydi. Ya'ni sizni ongingiz mana bu ichaklardagi xotira mana bu yerga signal beradi tepaga. Bu ong tepaga signal beradi va mana bu tepada sizni ongingizda yangi sizni himoya qiladigan uslublar yaratiladi. Ya'ni ongingiz sizni puldan himoya qilishni boshlaydi. Chunki ong yosh bolaga o'xshagan. Ong o'ylaydiki, demak, puli bor insonlar qutirib ketsa, puli bor insonlar yomon odamlar bo'lsa, puli bor insonlar vahshiyga aylansa, demak, men mana bu sistemani, ya'ni mana shu insonni, mana shu tanani puldan asrashim kerak ekan. Puldan himoya qilishim kerak ekan deb o'ylaydi-da, puldan himoya qilishni boshlaydi. Ya'ni sizni ko'rish qobiliyatingiz qisqaradi. Mana bunday. Chunki tabiiyki, bu bloklar, ya'ni mana bu negativ bo'lgan e'tiqodlaringiz o'zidan negativ energiya tarqatishni boshlaydi va bu negativ energiya sizni tanangiz va sizni ongingiz himoyasini yanada rivojlantirishni boshlaydi va tanangiz sizni himoya qilgan holda siz pul bor joyni ko'ra olmaysiz. Pulga oboradigan imkoniyatlarni ko'ra olmaysiz. Siz pulga boradigan imkoniyatni ko'rsangiz ham sizni negatif fikrlar bilan chalg'itishni boshlaydi. Ya'ni voy puli bor odam ertaga yomon bo'ladi. Bu demak, men bunga hozir negativ fikrlarni yuboraman. Qo'y, buni qilmagin, seni aldab ketadi. Pul senga bo'lmaydi, bu yerda pul yo'q. Bu yerda pul bo'lmaydi, bu seni yolg'on aldab ketadi degan har xil fikrlar sizni ongingizda aylanib yurishni boshlaydi-da va siz ko'z oldingizda turgan imkoniyatni ko'rmay qolasiz. Ko'rish doirangiz qisqarishni boshlaydi. Endi bu faqatgina bir tomoni, buni ikkinchi tomoni ham bor. Ikkinchi tomoni, mana bu negativ dasturlar bloklarga aylanadi. Bloklarga aylangan holda negativ bloklarga, chunki bu negativ fikrlardan keldi. Negativ xotiradan keldi. Ya'ni bu hayotingizda bo'lgan narsalar, holatlar, bu holatlar negativ xotiralarni paydo qildi va bu bloklar negativ xotiralardan paydo bo'lib keldi. Demak, negativ ekan, negativ blokka aylanib sizni tanangizda yashar ekan. Negativ blok esa bizni energiyamizni ichib kun kechiradigan inson energiyasidan ozuqa oladi. Negativ e'tiqodlar bu har xil qo'rquvlar, ya'ni puldan qo'rquv, ya'ni meni pulim ko'payib ketsa, men vahshiy inson bo'lar ekanman-da. Men pulim ko'payib ketsa, men yomon inson bo'lar ekanman-da. Bu ongda aylanib yurgan har xil fikrlar bo'ladi, negatif fikrlar. Demak, bu qo'rquvlar barisi sizni tanangizda o'tirib oladi. Pul bilan bog'liq bo'lgan qo'rquvlar qayerda o'tiradi? Birinchi, ikkinchi va uchinchi chakrangizda o'tiradi. Bizni tanamizda oldin 26 ta deyildi, bugungi kunda 28 ta deb aytishyapti. Chakralar bor, ya'ni 28 ta chakra mavjud. Shu 28 ta chakraning ichida 7 ta asosiy chakra bor, ya'ni Muladhara, Svadhisthana, Manipura, Anahata, Vishuddha, Ajna, Sahasrara. 7 ta asosiy chakramiz bor. Endi pul qo'rquvlari, pul dasturlari qaysi chakramizda? Ya'ni bizning Svadhisthana chakramiz ikkinchi chakra va Manipura chakramiz pul dasturlariga javob beradi. Pul dasturlariga javob beradi deganda men nimani nazarda tutayotganimga e'tibor qarating. Ya'ni ikkinchi, uchinchi chakradagi dasturlar sizni pulga olib keladi degani. E'tibor bering. Ikkinchi chakrada insonni o'zligiga bo'lgan dasturlar joylashgan. Ya'ni o'ziga bo'lgan ishonch, o'zini xatti-harakatlariga bo'lgan ishonch, o'zini bilimiga, o'zini qobiliyatlariga bo'lgan ishonch saqlangan. Ya'ni men o'zligim, o'zim
Bu kabiliyatlar barisi bizim ikinci çakramızda, manipurada, ikinci çakramızda geçirəsizlər, svathisthanada saxlanadı. Manipurada isə üçüncü çakramızda liderlik kabiliyatları saxlanadı. Yəni bu yerdə siz liderlikə intiluvçi qabiliyyətləriniz var, indi var verin. İkinci çakradakı qabiliyyətlər ham, üçüncü çakradakı qabiliyyətlər ham, bunlar ikiləsi birləşkən vaxtıda bizni katta pulga və katta dövlətə alıb gəlir. Var verin. Puldan va davlatdan bo'lgan qo'rquv bo'lsa bizni ong ostimizdan, bu qo'rquvlar bizni ikkinchi va uchinchi chakramizga impuls orqali boradi, yetib boradi, ya'ni xabar beradi ikkinchi chakraga. Alo, alo, assalomu alaykum, bu yerda pulga bo'lgan qo'rquv bor, deydi. Chunki bu qo'rquv mana bu xotiralardan, ichaklarda turgan xotiralardan chiqqan, deydi. Ichaklarda turgan xotiralar esa bu hayotda bo'lgan narsalardan yetib keldi, deydi. Bu esa bunga o adasını ayırken yakından yetip geldi dedi. Yani mana bu on yastıda paske karatıp haber boradı. İkinci üçüncü çakraya karatıp. İkinci üçüncü çakradaki dasturlar sus işlerini başlaydı. Yani şikastlanadı çünkü. Mana bu negatif korkular bu yerdeki energiyalarını alıp koyardı. Ve ikinci üçüncü çakrada bütün tanaga energiya yetkizdirib berish, ya'ni ikkinchi, uchinchi chakra javob beradigan organlarga energiya yetib bormaydi. Bu nimani bildiradi? Energiya bu organlarga yetib bormagandan so'ng bu organlar sog'lomsiz bo'lishni boshlaydi. Ya'ni ikkinchi chakra bu jinsiy a'zolarimiz, ikkinchi chakra bu bizdagi seksual energiya, to'ppa-to'g'ri seksual energiya meni o'zligimdan kelib chiqqan, ya'ni ikkinchi chakradan kelib chiqqan. Birinci çakra bizim liderlik kabiliyetlerimiz, bizim dünyaya bölgen içki, içki özümüzün tam aldırışımız ve içki özümüzün tanıtışımız. Bunlar bahçesi, üçüncü çakrada yerleşken manipura çakrası da, şimdi de var verin manipura çakrası. Esa bu bizim aşkazanımız, bu bizim içeklerimiz. Enerji yaxşı aylanmazsa, bizim tanımızdaki organlarga enerji yetib bormaydı ve har xil sağlamsızlıklar paydo bo'lishni boshlaydi. Qayerdan keldi? Bugungi kunda psixosomatik isbotlandi. 90% sog'lomsizliklar psixosomatik hisoblanadi. Ya'ni bizni mana bu ichaklarning ichidagi dasturlarimiz natijasi ekanligini psixosomatik isbotlandi. Bu dasturlar esa mana bu yerdan kelyapti. Endi e'tibor bering. Raskopkada o'zi nima qilamiz? Raskopka rus tilidan olingan so'z bo'lib, ichki kovlash deganini bildiradi. Ichki kovlash bugungi kunda juda ko'p, ya'ni ko'p uslublari bor. Ko'p joylarda ishlatiladi ichki kovlashlar. Institutni bitirgan psixologlar ham raskopka qilishadi, ya'ni ichki kovlashlar qilishadi. Ichki kovlash deganda biz mana bu yerdagi xotiralarni uyg'otishimiz kerak. Ya'ni har xil savollar orqali insonda mana shu xotirada turgan, ya'ni o'zini esidan ham chiqib ketgan bo'lgan xotiraga olib borishimiz kerak va mana shu xotirani uyg'otishimiz kerak. Biz shu xotirani uyg'otganimizdan so'ng inson eslaydi o'sha yerda nima bo'lganini. Raskopka psixologiyada bor. Ya'ni men sizga hozir psixologiya deganimda 3 oylik kursni tugatgan psixologlarni nazarda tutmayapman. 5 yillik institutni tugatgan psixologlarni nazarda tutyapman. Men o'zim MBU'da o'qiganman. 5 yil MBU'da mana shu ichki kovlashlarni har xil turlarini o'rgatadi. Bundan tashqari, ichki kovlashlar NLP, ya'ni neurolingvistik uslublarda ham bor. NLP ham ichki kovlashlarni o'rgatadi. Undan tashqari, bugungi kunda O'zbekistonda juda ham mashhur bo'lgan Theta Healing uslubi ham bor. Theta Healing uslubi ham ichki kovlashlarni o'rgatadi. Undan tashqari, men bu uslubni Sinelnik uslubi deb atayman. Sinelnik ham ichki kovlash uslubini, ya'ni o'zining uslubini yaratgan, u ham ichki kovlashlardan iborat bo'lgan uslublar. Endi bu hamma kovlashlarda maqsad bir dona mana bu xotirani ichiga kirib, bu xotiraga bo'lgan munosabatni o'zgartirish. Ya'ni biz ildizni olganda xotirani o'chirmaymiz. Xotira qoladi. Inson fleshkasida hech qachon hech narsa o'chmaydi. Xotira qoladi, lekin xotiraga bo'lgan munosabat o'zgaradi. Xotiraga bo'lgan munosabatni o'zgartirish uchun biz raskopkalar qilamiz. Ya'ni
Zaten kelimiz bu da kılınadigan raskopkalar insonda meditativ holatga tushirgan holda kılınadı. Meditativ holatga nima uchun tushiriladi? E'tibor beringlar. Meditativ holatda bizni ongimiz alg'ov-dalg'ov fikrlardan pasayadi. Ya'ni alg'ov-dalg'ov fikrlar sustlashadi. Siz beta holatingizda, ya'ni hozir men aktiv holatdaman. Bu beta holat deb ataladi. Beta holatingizda sizning ongingizda 100 mingta fikr xayollar bor, chalg'ituvchi fikr xayollar bor. Endi e'tibor bering. Siz meditativ holatda bo'lganingizda sizning ongingizdagi chalg'ituvchi fikr xayollar pasayadi, susayadi. Mana shu susaygan vaqtida sizni ongingizga har xil navagashi vaprosi deb ataladi rus tilida, o'zbek tilida har xil mana shu xotiringizni uyg'ota oladigan savollar berilganda siz eslashni boshlaysiz. Ha, to'g'ri, falon vaqtda mana bu hodisa ro'y bergan edi. Ha, to'g'ri, falon vaqtda mana bu hodisa ro'y bergan edi. Agar sizni xotira yoshingiz 30, 35, 40, 45 yoshda bo'lsa, demak bu xotiralar umuman esingizdan chiqib ketgan. Buni yana esga solish uchun sizni fikr xayollaringizni tinchlantirish kerak. Meditativ holatda sizni fikr xayollaringiz tinchlanadi. Tinchlangan vaqtida sizni xotiralaringizga yetib borish osonlashadi va raskopka, ya'ni har xil savollar orqali sizni xotirangizga tushish oson bo'ladi. Bu DTHealing uslubida. Neyrolingvistik uslubida ham xuddi shu narsa qilinadi. Faqat neyrolingvistik uslubi trans holatida qilinadi. Trans holati bu nima? Misoliga, teta holati miyani TTHealing uslubi miyani teta holatida ishlasa, trans uslubi miyani gamma holatida ishlaydi. Gamma holati ham aktiv holat, aktiv o'ylash, fikrlash holati. Lekin bu transga kiradigan, transga bu yerda ham gamma bor, ham alfa bor, ham teta bor. Bular bir-biri bilan o'rin almashadigan holat hisoblanadi transda. Ya'ni biz trans uslubi orqali kelsak, bu raskopkani trans uslubi biz yanayam tezroq borishimiz mumkin. Yanayam tezroq ongni mana bu xotiralarni eslashiga yordam berishimiz mumkin. Neyrolingvistik uslublar bugungi kunda juda ham keng tarqalayotganligini sababi bu uslub yanayam tezroq ishlayapti. Bundan tashqari gipnoz holatlari bor. Gipnoz holatlarida ham mana bu ishkorlashlarni qilsa bo'ladi. Gipnoz holatida ham ongga buyruq bergan holda, hukm o'tkazgan holda mana bu xotiralarni eslab o'zgartira olsa bo'ladi. E'tibor beringlar, raskopka butun dunyoda qilinsa, ichki kovlashlar hamma joyda bor bo'lsa, unda bu kerakmi yoki kerak emasmi? Agar mana bu yerdagi negativ xotiralar sizni hayotingizga sog'lomsizlik olib keladigan bo'lsa, unda bu negativ xotiralarni o'zgartirish kerakmi yoki kerak emasmi? E'tibor beringlar, xotira qoladi. Biz faqat xotiraga bo'lgan munosabatni o'zgartiramiz. Xotira har doim bizni fleshkamizda saqlanib qoladi, hech qachon o'chirilmaydi. Ildiz olinadi deb juda ko'p aytiladi. Bu yerda ildiz olinadi deganda biz xotirani oladi demaymiz. Yo'q, ildiz olinadi deganda biz o'sha xotiraga bo'lgan negativ munosabatni nazarda tutamiz. Ya'ni ildiz bu aynan o'sha negativ munosabat va sizni negativ munosabatingiz raskopkadan keyin o'sha xotiraga nisbatan pozitivga o'zgarishni boshlaydi. Ya'ni bu inson menga o'sha kuni yomon munosabatda bo'ldi. Lekin buni yomon munosabati meni harakatga chorladi. Men harakat qilishni boshladim. Demak, bu inson meni hayotimga ustoz bo'lib kelgan ekan. Agar mana shu inson menga o'sha kuni baqirmaganda edi, mana shu inson menga o'sha kuni yomon munosabatda bo'lmaganda edi, men harakat qilmagan bo'lar edim. Demak, bu inson menga o'zi aslida yaxshilik qilgan ekan, deydi. Ya'ni xotira o'chmaydi, xotiraga bo'lgan munosabat o'zgaradi. Va bu yerda ham xuddi shunday. Bu yerda ham xuddi shunday. Va mana bu fleshkalarda, mana bu yacheykalarda turgan xotiralar
pozitivga aylanishni boshlaydi. Ya'ni negativ tomondan tanadan energiyani so'rib yotgan tomondan asta-sekin pozitivga aylanadi va pozitivda tanaga energiya berishni boshlaydi va bizni tanamizdagi organlarimizga energiya yetib boradi. Bu xuddiki mana bu shlagbaum yopib, shlagbaum ko'tariladi, energiya oqishni boshlaydi va butun tanamiz sog'ayishni boshlaydi. E'tibor beringlar. Bu xotiralarga inson o'zi tusha olmaydi. O'zi tushishi oson emas. Man 8 yildan beri insonlar bilan raskopkalar qilaman. Hamma turlarini bilaman raskopkalarni. Meni juda ham yaxshi ko'rgan mashg'ulot bu, chunki bunga sabab ham bo'lgan. Meni oilamda sog'lomsiz odamlar juda ko'p bo'lgan, shuning uchun men buni ko'p izlaganman va izlanishlarim ko'p bo'lgani uchun kechirasizlar, men raskopkalarni juda ham yaxshi o'rganganman. E'tibor beringlar. Agarda siz mana bu yicheykadagi xotiralarni pozitivga o'zgartirsangiz, sizni hayotingiz o'zgaradi. Men o'zimga haliyam vaqt kelsa raskopka qilolmayman. Sabab biz raskopka qilganda mana bu xotiraga tashqaridan qarashimiz kerak. Ya'ni mana bu yerda bo'lgan narsalarni uchinchi shaxs sifatida tashqaridan ko'rishimiz kerak. Siz o'zingizga o'zingiz raskopka qilganingizda ko'pincha bu holatni tashqaridan ko'ra olmaysiz. Ongimiz bu xotirani ichiga kirib ketadi. Mana bu xotirani ichiga kirib ketganda biz raskopkamizni qila olmaymiz. Raskopka to'xtab qoladi. Shuning uchun men bugun bu kunda o'zimni ustozlarimga boraman raskopka qildirishga. To'g'ri, yengil bloklarni, ya'ni yengil negativ munosabatlarni o'zgartira olaman. Agar kuchli negativ munosabat bo'lsa, men albatta ustozlarimga raskopkaga boraman. Shuning uchun azizlarim, agar siz mana bu xotiralaringizni negativdan pozitivga o'zgartirib, butun tanangiz sog'ayishini istasangiz va butun organlaringiz sog'ayishini istasangiz, sizni hayotingizda pul olib keladigan imkoniyatlarni mana bu darcha orasidan emas, balki mana bunda bemalol ko'rishni o'rgansangiz va imkoniyatlardan foydalanish uchun sizni ongingiz faqat negativ hayollar orqali sizga to'siqlar qo'yishini istamasangiz, unda albatta raskopkalarga qatnashing, chunki raskopkalar sizni dunyoqarashingizni o'zgartiradi. Raskopkalar sizni pozitivda bo'lishga, har doim energiyada bo'lishga olib keladi. Lekin raskopka qilganda iltimos tajribaga ega bo'lgan odamlardan qildiring. To'g'ri, institutni bitirgan psixologlarga borsangiz bo'ladi. U psixologlar ya'ni ular meditativ holatda qilmaydi raskopkani. Ular ongli ravishda qiladi. Lekin ular ham aynan mana shu e'tiqodlar bilan ishlaydi, shu dasturlar bilan ishlaydi. Agar tanisangiz, NLP, neurolingvistik uslublari bo'yicha yetakchi mutaxassislarga boringlar raskopka qildirgan. Ular ham sizga yordam beradi. Theta healing bo'yicha e'tibor beringlar. Kitob o'qib raskopka qiladiganlarni aytmayapman. Haqiqatdan theta healing sertifikatiga ega bo'lgan trenerlarga boringlar. Ular sizlarga yordam berishadi. Aytmoqchimanki, raskopka hammaga har doim kerak. Men o'zim raskopka har doim olib beraman. Meni oilam raskopka har doim olib yuradi, chunki raskopkadan keyin xuddi nimadir oila o'zgaradi, yoqimli keladi, energiya ko'payadi, motivatsiya bo'ladi. Biz pulga yetadigan yo'llarni ko'ra olamiz, imkoniyatlarni ko'ra olamiz. Shuning uchun albatta raskopkalarda qatnashing. Azizlarim, men o'ylaymanki, bugungi darsdan so'ng raskopka bo'yicha savollaringizni barchasiga javob bera oldim deb o'ylayman. Sizlar bilan keyingi videolavhada uchrashguncha. Hamisha sog' bo'linglar.